Men dedi, faqat dedi, butun pul olaman dedi, irtiq pulni olmayman dedi, borib dedi, boshqasiga o'tkazasan dedi. Shunaqa ham пошёл нахуй dedim. Olsang ol dedim, bo'lsa иди нахуй dedim. Sur berdan bo'lsa 5000 bilan dedim. Хуй qilgan гандон bilan. Holam bir Sparking bor. Holam иномарка haydamaysan, ебанашка. Ko'tingdan kelmaydimi, taksili qilolmaysanmi, xalq bilan ishlolmaysanmi? Palonga bo'lmasa taksili qilasanmi, долбоёб? Klient bilan normal muomalada bo'la olmasang, ебанашка. Yo, нормально bir чуварка bir. Ебанашка bilan. Buni 5 mingtalik jichchaga nartalgan tepasi. 5 mingtalik olmayman deyapti. Irtiq pulni вообще olmayman deydi. Пошёл нахуй bo'lmasam dedim. Bor qo'lingdan kelganini qil dedim. Xohlasang shu dedim, bo'lmasa deb иди нахуй dan bor qo'lingdan kelganini qil dedim. Долбоёб ka bilan. Termiz shaharida bir oq Spark haydadigan bir долбоёб chiqibdi. Irtiq pul olmas emish. Юбилейный dan o'tiryapman, 10 mingga gaplashyapman 16ga. Bonak 5 mingtalik mana beri jichchagina artalganda. Irtiq pulni olmayman deb.